Sovet Universiteti tomonidan fuqarolik jamiyati rivojlanishi nazariy amaliyoti tajribasi mavzusidagi onlayn tarzda o'tkazilayotgan respublika ilmiy amaliy konferensiyamizga xush kelibsizlar. Bugungi konferensiyada, demak, konferensiya O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 2017-21 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasining ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturi belgilangan vazifalarni ilmiy yechimlarini aniqlash Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 7 fevraldagi 56F sonli farmoyishi hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligining 2020 yil 13 fevraldagi 116 sonli ijrosini ta'minlash maqsadida o'tkazilmoqda. Bugungi anjumanda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari, siyosiy partiyalar vakillari, yoshlar ittifoqi faollari, nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari, oliy o'quv yurtlarining professor o'qituvchilari, amaliyotchi mutaxassislar, doktorantlar, mustaqillanuvchilar ishtirok etishmoqda. Anjuman bugungi anjumanimizdagi quyidagi yo'nalishlarni qamrab oladi. Birinchi, demak, fuqarolik jamiyatini rivojlantirishda siyosiy partiyalar va nodavlat tijorat notijorat tashkilotlarining roli. Ikkinchi yo'nalish, fuqarolik jamiyatini rivojlantirishda raqobatbardosh kadrlar tayyorlashning o'rni va uni takomillashtirish, modernizatsiyalash masalalari. Va uchinchi yo'nalish, yangi taraqqiyot bosqichida yoshlarning fuqarolik jamiyati rivojlanish jarayonidagi ishtirokini jadallashtirishning ijtimoiy omillari masalalariga bag'ishlanadi. Endi sizlarning ruxsatingiz bilan bugungi konferensiyada o'zlarining kirish so'zi, tabrik so'zlari bilan va hamda ma'ruzachilar bilan mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tdim. Bugungi konferensiyamizda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining rektori, texnika fanlari doktori professor Sharipov Qo'ng'iratbay Avazimbetovich ishtirok etmoqdalar. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi va Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi ma'naviyat axloqiy tarbiya ishlari boshqarmasi boshlig'i Bozorov Otabek Hasanboyevich ishtirok etadilar. O'zbekiston Respublikasi ma'naviyat ma'rifat markazi raisining birinchi o'rinbosari pedagogika fanlari doktori professor Qur'onov Muhammadjon Qur'onovich ishtirok etadilar. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti yoshlar bilan ishlash bo'yicha prorektori iqtisodiyot fanlari doktori professor Xudoyqulov Sadriddin Karimovich ishtirok etmoqdalar. O'zbekiston milliy universiteti ijtimoiy fanlar kafedrasi mudiri falsafa fanlari nomzodi professor Utamurodov Akbar aka ham ishtirok etmoqdalar. Shuningdek, Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti demokratik jamiyat qurish nazariyasi va amaliyot kafedrasi professori falsafa fanlari doktori Hakimov Nazar Hakimovich ishtirok etmoqdalar. Endi ruxsatingiz bilan konferensiya dasturi bo'yicha ishni boshlasak, men mamnuniyat bilan kirish so'zini Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti rektori, texnika fanlari doktori professor Sharipov Qo'ng'iratbay Avazimbetovichga beraman. Marhamat, domla, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari, mehmonlar, qadrli ustozlar. Bugungi anjumanda masofadan turib o'zining qimmatli vaqtini ayamasdan ishtirok etayotgan yetakchi jamiyatshunos olimlar, amaliyotchi mutaxassislarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Fuqarolik jamiyati rivojlanishi davrida universitetda raqobatbardosh iqtisodchi kadrlarni tayyorlash jarayoni uning innovatsion faoliyatiga bog'liq. Innovatsion mazmun kasb etadigan oliy ta'lim muassasasida zamonaviy kadrlarni tayyorlash bilan bir qatorda amaliyot bilan uzviylikni amalga oshirish bizning asosiy masalalarimizdan bittasi hisoblanadi. Mamlakatimizda universitet ta'limining mustaqilligini ta'minlash ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili dasturi doirasida iqtisodiyot uchun malakali kadrlar tayyorlash vazifasi birinchi navbatda o'quv jarayonini xalqaro standartlarga mos suratda tashkil etish va muammoning yechimini bunday yondashuvga asosiy sabab bo'lgan hujjatlarni fuqarolik jamiyatiga rivojlanishi davrida muhim masalalarni aks etadigan masalalarni biz ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Hozirgi davrda korxonalar, muassasalar, moliya tashkilotlari, banklar, boshqaruv tizimlari, xususiy sektor bo'lajak bakalavr va magistrlarga universitetda olgan mutaxassisligiga oid
talablarni qo'yish bilan birgalikda fuqarolik jamiyatining rivojlanishiga doir fundamental bilimlarni ham talab qilmoqda. Shuning uchun ham fundamental bilimlar va mutaxassislikka doir axborotning uyg'unligini ta'minlash maqsadida mana shu muhtaram prezidentimiz mana hozirgi bizda o'tkazayotgan konferensiyamiz ham bu bilan bir bog'liqlik joyi bor. Jumladan prezidentimiz shunaqa ta'kidlaganki, O'zbekistonni rivojlangan mamlakatga aylantirishni maqsad qilib qo'ygan ekanmiz. Bunga faqat jadal islohotlar, ilm ma'rifat va innovatsiya bilan erisha olamiz. Buning uchun avvalambor tashabbuskor islohotchi bo'lib maydonga chiqadigan strategik fikr yuritadigan bilimli va malakali yangi avlod kadrlarini tarbiyalashimiz zarur. Shuning uchun ham bog'chadan boshlab oliy o'quv yurtigacha ta'limning barcha bo'g'inlarini isloq qilishimiz boshladik deb ta'kidlab o'tganlar. Fuqarolik jamiyati rivojlanishi sharoitida universitet ta'limini modernizatsiyalashuvi va raqobatbardosh iqtisodchi kadrlar tayyorlash jarayoni ushbu vazifani ijro etuvchilar, ya'ni professor o'qituvchilarning yuksak malakasini zamonaviy talablarga mos ilg'or pedagogik texnologiyalar bilan ta'minlanganligini, xalqaro talablarga javob bera oladigan ilmiy tadqiqot ishlarini bajarishlari zaruriyatini ilgari suradi. Shu nuqtai nazardan bugungi fuqarolik jamiyati rivojlanishi nazariya, amaliyot, tajriba nomli respublika ilmiy amaliy konferensiya mavzusi dolzarb ahamiyatga ega. Konferensiyaning asosiy maqsadi O'zbekistonda fuqarolik jamiyati rivojlanish jarayonining hozirgi holatini tahlil qilish va takomillashtirishga qaratilgan ilmiy taklif hamda amaliy tavsiyalar shakllantirishdan iborat. Bu borada konferensiyada ishtirok etayotgan barcha ma'ruzachilarga, chiqish qiladigan professor o'qituvchilar, amaliyotchi mutaxassislar va ilmiy izlanuvchilarga muvaffaqiyat tilagan holda anjumanni ochiq deb e'lon qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Katta rahmat, Qo'mrat bay Avazimbetovich. Demak, bugungi konferensiyamizni ochib berganingiz uchun asosiy ishga o'tamiz. Demak, hozirgina qo'shimcha ma'lumot kiritishdi, menga nima qilishdi. Demak, Bodorov Otabek Qasamboyevich hamda Qur'on Muhammadjon Qur'onovichlar demak, Sardobada ekanlar, yo'lga chiqishibdi, kelishayotgan ekan. Demak, ulanishadi. Demak, bu ham demak, bu o'zlarini xizmat vazifalarini bajarishyapti, hammamizga ma'lum. Endi qanaqa sharoitlardagi, shuning uchun uzrli sabablarga, lekin hozir tez orada ular ham bizga ulanishga harakat qilishadi. Endi ruxsatingizlar bilan asosiy ma'ruzachilarimizga nimalarimiz yetib kelguncha, demak, dasturdagi boshqa ma'ruzachilarimizga so'zni berib tursak. Bo'lmasa, birinchi so'zni Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti yoshlar bilan ishlash bo'yicha prorektori, iqtisodiyot fanlari doktori professor Qudayqulov Sadriddin Karimovichga so'zni bersam, demak, ularning mavzulari fuqarolik jamiyati rivojlanish jarayoni va yangi taraqqiyot bosqichidagi evolyutsiyasi deb nomlanadi. Marhamat, Sadriddin Karimovich, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiya qatnashchilari. Avvalambor mana shu konferensiya tashkiliy qo'mitasiga menga ma'ruza sifatida so'z bergani uchun minnatdorchilikni bildiraman. Albatta, hurmatli konferensiya qatnashchilari, bu fuqarolik jamiyati agar bir tarixiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bu bizni tarixiy tub ildizlari xalqimizning necha ming yillik olis tarixi borib taqaladi. Ba'zi bir tarixiy kitoblarda ko'zimiz tushganda bizning hozirgi dunyoda shunaqa bir tendensiya borki, parlamentarizm bu Angliya hukumatiga borib taqaladi-da. Aslida biz tarixiy kitoblarda qaraydigan bo'lsak, olimlarni bizni eramizdan avvalgi davrlarda faoliyat ko'rsatgan qadimgi Farg'ona davlatida shunaqa bir holatlarga duch keldikki, shu davlatda soliqlarni joriy etish, boshqana bozorlarni joriy etish, umuman davlat boshqaruvini bog'liq bo'lgan yangi normalarni kiritishda bu oqsoqollar kengashi roli katta bo'lgan. Bu nafaqat soliqlarni yoki o'sha to'lovlarni joriy, hattoki shu boshqaruvda ham oqsoqollar kengashining fikri muhim rol o'ynagan va davlat boshqaruvida bu shundan kelib chiqib davlat boshqaruvi tashkil etilgan. Bundan bitta xulosa kelib chiqadiki, aslini olganda bu fuqarolik jamiyatining ildizlari, uni ba'zi bir ko'rinishlari, ba'zi bir tarixiy manbalardagidan aksincha bizning vatanimizda shakllanganligini bu asos bo'lib xizmat qiladi.
Endi bizga ma'lumki, bu fuqarolar jamiyatini respublikamizda yangi taraqqiyot bosqichi evolyutsiyasi xohlaymizmi yo'qmi? Albatta, biz bu masalada O'zbekiston respublikasini rivojlantirishning harakat strategiyasi 5 ta yo'nalishga borib taqaladi. Bu oxirgi 3 yildagi e'tiborlarga bu jihatga e'tibor qaradigan bo'lsak, bir qator bularning yo'nalishlarida fuqarolar jamiyatini rivojlantirishda ma'lum bir ijobiy siljishlar amalga oshirilganligi va strategik rejalashtirilgan asosiga amalga oshirayotgan islohotlarni samarasini ko'rish mumkin. Ular quyidagilar bizning fikrimizcha. Birinchidan, demokratik islohotlarni chuqurlashtirish va mamlakatni modernizatsiya qilishda parlamentning hamda siyosiy partiyaning roli kuchaytirilganiga. Mana hammamiz o'tgan yil o'zimiz ishtirok etdik. Demak, bu yangi saylov tizimi joriy etildi. Bu bo'yicha yangi qonunlar qabul qilindi. Saylov masalalari bo'yicha partiyaviliklar o'rtasidagi, demak, o'sha munozaralar va ularga o'rtasidagi raqobatning yangi bosqichiga chiqqanini ko'rishimiz mumkin. Keyingi usul elektron hukumat. Elektron hukumat orqali bugungi kunda bizning fuqarolar jamiyatining yangi ko'rinishlar, yangi elementlari shakllanib boryapti. Buni oddiy misol qilib, mana shu internet tizimida bu regulation.gov.uz degan bir katta o'sha muhokama qilinadigan sayt bor. Bunda bugun qabul qilinayotgan barcha qonunlar, barcha qonun asosiy hujjatlar, hattoki davlat hokimiyatlari va hokimliklarning tegishli hattoki buyruqlari ham mana shu regulation.gov.uz'da barcha fuqarolarning keng muhokamasi qo'yilib boryapti. Men iqtisod sifatida oddiy bitta misol keltiraman. O'tgan yili 2019 yilda 29 iyunda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining soliq konsepsiyasida 1500 dan ortiq tadbirkor, halima olimlar, mutaxassislar deb nazar tutgan 1500 dan ortiq tadbirkorlar ishtirok etdi. Ilgarigi tizimda nima edi? To'g'ri, hozirgi tizimda, ilgari tizimda ommaviy axborot vositalarida qonunlar, boshqalar muhokama qo'yiladi, lekin hamma fuqarolar barcha jabhalarga yetib borolmasdi. Bugungi kunda mana shu elektron hukumat tizimini rivojlantirishi bu fuqarolar jamiyatini rivojlantirishning yangi innovatsion yo'llari shakllanayotgani guvohi bo'lishdi. Keyingi bu yo'nalishlardan biri bu davlat boshqaruv markazlashtirish chiqarishni kuchaytirishi. Mana oddiy olaylik, mahalliy hokimliklar rolining oshirilishi, vakillik organlarining ayniqsa mahalliy doirada rolining oshirilishi, mahalliy byudjetlarga rejadan ortgan qismini qoldirilishi. Hozir bizda vakillik organlariga hokimliklarni o'shalarni hisobotlarini qo'yish, ularni eshitish, muhokama qilish masalasi qo'yilyapti. Bu ham o'sha hozirgi kunda mana shu fuqarolar jamiyatini yanada rivojlantirishning mana oxirgi 2-3 yilda rivojlantirishning yangi bir ko'rinish sifatida baholashim. Respublikamizda olib borilayotgan islohotlar, xususan demak, ijtimoiy sohada fuqarolik jamiyati rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan keng qamrovli fikrlaringiz uchun katta rahmat. Men o'ylayman, agarda ishtirokchilarimizdan savol bo'ladigan bo'lsa, demak, konferensiyamiz yakunida biz alohida vaqt ajratamiz, mana shunda foydalanib qolishlik mumkin, sizga savollaringizni beramiz. Endi ruxsatingiz bilan keyingi ma'ruzachiga so'z berishdan oldin bir narsani ta'kidlab etmoqchi edim. Bugungi konferensiyamizda demak, Buxoro davlat universitetining jamoasi qatnashmoqda. Bu alohida o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shu bilan bir qatorda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining Samarqand filiali jamoasi ham qatnashmoqda. Ularga ham rahmat aytamiz. Va yana Qoraqalpoq davlat universitetining jamoasi ham bizning konferensiyamizga ulanib ishtirok etishmoqda. Rahmat ularga hammangizga ishtirokingiz uchun. Endi so'zni demak, O'zbekiston Milliy universiteti ijtimoiy fanlar kafedrasi mudiri, falsafa fanlar nomzodi professor Utamurodov Akbar akaga bersak. Akbar aka, marhamat, so'z sizga. Demak, mavzu fuqarolik jamiyati rivojlanishi genetizi va milliy amaliyot deb nomlanadi. Marhamat. Akbar aka. Sizlarni hurmatli ustozlar, hamkasblar, Oliy konferensiya tashkilotchilariga, mening konferensiyaga ma'zur sifatida taklif qilganlar uchun minnatdorchilik bildiraman. Hammamizga ma'lumki, fuqarolik jamiyati kishilik jamiyat taraqqiyotining asrlar davomida shakllangan mas'uli bo'lib, inson huquqlarining real ta'minlanganlik holati bilan o'lchanadigan ijtimoiy makondir. Albatta, fuqarolik jamiyati asoslarining yaratilishi avvalo bu haqdagi g'oyalarni, uning genezisini bilish muhim ahamiyatga ega. Ayniqsa oliy ta'lim tizimida talabalarimizga fuqarolik jamiyati to'g'risidagi g'oyalarni, fikrlarni, ko'nikmalarni, bilimlarni berish bu kunda katta ahamiyatga ega. Chunki talabalar fuqarolik jamiyatini boshqa ijtimoiy makonlardan
farklı bilişleri zarur. Bunun için hem biz albatta faoliyet cemiyatının asası genezislerine ya itibarını karartışımız gerek. Birinciden faoliyet cemiyatı bana hazır slaytlardan görüntü durgen bu sekerek faoliyet cemiyat manfaatlarının ünlülüğü asaslanırken mülk şakillerinin hırma-hırlığı, iktisadi pluralizm, hukuk-hukuklatilik, erkin bazar münasabatları bilen bilgin edilir. Kayseri bir cemiyette onun her bir azası kendilerinin mülke ege buluşu, uz fahşı bilen tasarruf etişi, sarflaşı ege buluşu, sümrük dahilsizliği ve devlet tamamından onun kafaladılengenliği, mihnat ve istimal faaliyetinin erkinliği, teminlengenliği bilen karakteri. İkinciden ise, müstakil devletlerinin tasvir topuşu, iqtisodiy va siyosiy hokimiyatga ajratilishi, insonlarning o'z maqsadlarini himoya qilish maqsadida ma'lum tashkilotlarga birlashishi, siyosiy pluralizm, davlat hokimiyatining bo'linganligi va davlat hokimiyati, hozir domlamiz ta'kidlaganidek, davlat hokimiyati muassasalarining o'z vakolatlarini asossizlik bilan fuqarolik jamiyati institutlariga berişi bilen karakterlenir. Toshkent Davlat İqtisodiyot Üniversitesi Demokratik Cemiyat Kuruş Nazariyatı ve Amaliyotik Kafedrası Profesörü, Partisi Falları Doktoru Profesör, Hakimur Nazar Hakimiçki sözü versek, merhamet olunlar. Demek, mavzu namı, inovasyonlu podход, proses подготовки конкурентоспособных кадров, условий развития гражданского общества denomlanadi. Merhamet Nazar Hakimiçki sözü. Assalomu alaykum muhtaram Qumrat va Vazimbetovich, hurmatli rais, konferensiya ishtirokchilari. Menga dokladim rus tilida tayyorlaganligim uchun ruscha gapirishga ruxsat berishlaringizni so'rayman. Современное общество Узбекистана живёт и развивается в стремительно меняющемся мире. Реальность такова, что постоянно совершенствование отрасли экономики и социального сектора стало необходимым условием прогресса страны. В этих условиях Республика Узбекистан уверенно, динамично развивается и стремится к достижению главной цели вхождения в число развитых демократических стран государств. Основным механизмом такого стремления выступает система высшего образования, построенная на процессах систематизации, творческой переработки, использования значит, опыта предшествующих поколений. В условиях нового этапа развития страны качество подготовки кадров должно соответствовать актуальным вопросам, требованиям гражданского общества. В новых условиях высшее образование выступает как один из приоритетных задач государства. В условиях совершенствования всех сфер общественной и экономической деятельности, в том числе формирования институтов гражданского общества, в стране важным фактором выступает дальнейшее развитие и совершенствование деятельности университетов и всего высшего образования. Необходимо сказать, что об этом конкретно подчеркнуто и, значит, в той стратегической программе, принятого, значит, в стране, рассчитанного на 19-21 годы, то есть инновационного развития, стратегия инновационного развития страны. Период формирования гражданского общества в Узбекистане произошли, конечно, значительные социально-экономические и культурные преобразования, которые требуют необходимости, значит, подготовки высококвалифицированных кадров, чтобы они работали и дальше развивали вышеперечисленные отрасли. В условиях нового этапа развития, особенно когда поставлены задачи, что мы должны войти, страна должна войти в число самых развитых демократических государств, то есть 50 стран в пределах, это по рейтингу глобального инновационного индекса, и в этом вопросе тоже, значит, повышение качества образования, в том числе высшего образования, выступает одним из главных факторов в этом процессе. Поэтому, значит, учитывая происходящие глубокие изменения в стране, в обществе, в государстве, поставили перед системой высшего образования сложные задачи. Выйти на международный уровень соответствует требованиям глобализации. Поэтому в период развития гражданского общества становится актуальным предоставление достойного высшего образования выпускникам средних школ и молодежи Узбекистана.
научного, экономического, технического, значит, в плане. Система современного высшего образования отвечает за предоставляемые для будущих специалистов навыки и специальные знания, ориентируя студентскую молодежь на раскрытие творческих и практических аспектов некоторых выбранных профессий с учетом творческого использования последних достижений науки и техники. Demek fazlasın falları doktoru Profesör Bekdavlat Aliyev domlaga so'z beramiz. Marhamat domla. Assalomu alaykum. Hurmatli rais, hurmatli konferensiya qatnashchilari. Bugungi bo'layotgan ushbu mavzudagi konferensiya men o'ylaymanki bizda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish bo'yicha fuqarolik jamiyati institutlarining o'sha genezisi, taraqqiyoti keyingi o'lchamlari haqida tanlangan judayam bir muhim bo'lgan, kerakli bo'lgan mavzu hisoblanadi. Endi men ba'zi bir fikrlarni, o'zimni mustaqil fikrlarimni aytib o'tmoqchiman. Bu albatta fuqarolik jamiyati, butun dunyo mamlakatlari fuqarolik jamiyatini qurish uchun harakatdalar. Bu global taraqqiyot bosqichiga qadam qo'ydi. Lekin demokratiya ko'proq qayerda tantanasi bo'lgan bo'lsa, o'sha mamlakatlarda fuqarolik jamiyati uchun ba'zi juda ko'plab erkinliklar mavjud. Lekin bizda ham fuqarolik jamiyati haqida konsepsiya qabul qilindi. Fuqarolik jamiyati haqida bizni davlat rahbarlarimiz, muhtaram prezidentimiz tomonidan bir qancha hujjatlar qabul qilindi. Ularda O'zbekistonda fuqarolik jamiyatini borishi, fuqarolik jamiyatining o'sha taraqqiyoti haqida, fuqarolik jamiyatining davlat boshqaruvidagi o'rni va jamiyat boshqaruvidagi o'rni haqida katta-katta bir ma'lumotlar berilyapti. Shu jihatdan olganda bizda fuqarolik jamiyati albatta meni nazarimda ancha bir yo'lga kirib oldi. Lekin fuqarolik jamiyatini o'sha qurilishda ba'zi bir muammolar o'rtaga tashlanyapti. Masalan, bu muammolardan biri fuqarolik jamiyati institutlari xodimlarining biz professionalligini ta'minlashimiz kerak. Agar bordi-yu fuqarolik jamiyati xodimlarining professionalligini ta'minlash imkoniyatidan uzoq bo'lar ekanmiz, biz fuqarolik jamiyatidan o'zimizni ancha uzoqdaligimizni sezib qolamiz. Bir o'ylab qarang, rivojlangan mamlakatlarda, Skandinaviya mamlakatlarida, aytaylik o'sha Germaniyada, misol Amerika Qo'shma Shtatlarida fuqarolik jamiyati uchun juda keng imkoniyatlar ochiqlangan. Bizda ham bu ochiqlangan bu imkoniyatlar. Lekin shunday bo'lishidan qat'iy nazar, fuqarolik jamiyati institutlari xodimlarining professionallik darajasini biz ko'tarishimiz kerak. Shu jihatdan olganda fuqarolik jamiyati institutlari mana shu jarayonning ichida bo'lib, o'zlarining vazifalarini to'liq bajargan holda o'sha xalq bilan birga qadam tashlashlari kerak. Fuqarolik jamiyati institutlari bilan o'sha davlat organlari o'rtasidagi muvofiqlikni ta'minlash yoki bo'lmasa ular o'rtasidagi aloqani kengaytirish, chuqurlashtirish kerak. Ba'zi hollarda ko'rinayaptiki, agar e'tibor qilsangiz, davlat organlari bilan fuqarolik jamiyati institutlari o'rtasida ma'lum bir ularni olib borayotgan ishlarida uzilishlar ko'zga tashlanadi. Yoki bo'lmasa fuqarolik jamiyati institutini ayrim xodimlari menga bu narsa taalluqli emas yoki bo'lmasa davlat idorasi xodimi bu menga taalluqli emas degan fikrlarni o'rtaga tashlashadi. Yo'q, biz bunaqa fikrlardan uzoq bo'lishimiz kerak. Ismoil Tarixnazarovga so'zni beramiz. Marhamat domla. Assalomu alaykum. Yana bir marta kimda ko'rmagan bo'lsak, ma'ruzachilarga rahmat va bu konferensiyaning tashkilotchilariga ham rahmat. Masala juda dolzarb. Fuqarolik jamiyati. Fuqarolik jamiyati o'zi bu qadimdan insoniyatni orzusi bo'lib kelgan bu adolatli jamiyat sifatida fuqarolik jamiyati boya birinchi ma'ruzachi yaxshi tushuntirib berdi buni genezisini va hozirgi kunda biz ham
O'zbekistonda fuqarolik jamiyatini qurish uchun konsepsiyani ham qabul qildik, uni ham aytdilar 10-yilda 2010-yildagi konsepsiya. Va undan keyingi hozirgi 2017-yilda qabul qilgan strategiyamiz ham mana shu fuqarolik jamiyatini rivojiga bag'ishlangan. Endi konkretlashsak, hozirgi kunda fuqarolik jamiyatiga bu jamiyat institutiga nimalar kiradi? Masalan, birinchi navbatda bu o'sha jamoat tashkilotlari, nodavlat, notijorat tashkilotlari. Bu ommaviy axborot vositalari. Bu mahalla, bu oila instituti va boshqa ki bularni hammasi bizning mamlakatimizda o'zining ifodasini topgan. Ya'ni huquqiy jihatdan bu yerda bizda ikki palatali parlamentimiz bor, siyosiy partiyalar bor. Bir nechta 5 ta siyosiy partiyamiz bor, 5 ta demak mafkuramiz bor. Bu yerda pluralizm ta'minlangan. Shu bilan birgalikda inson huquqlari bo'yicha milliy markazimiz bor. Inson huquqlari bo'yicha parlamentimizning ombudsmani bor. Mana hozir hatto bolalar ombudsman tashkil qilindi, biznes ombudsman tashkil qilindi. Bularning hammasi albatta o'sha fuqarolik jamiyati institutlari bo'lib, ularning rivojiga huquqiy jihatdan bizda bazasi ta'minlandi, fundamenti ta'minlandi. Endi shuni aytish kerakki, bu fuqarolik jamiyati rivojlanishining genezisi haqida, uning bosqichlari haqida gapirganimizda, ayniqsa mana 2016-yildan boshlab, 17-yildan o'sha strategiyani qabul qilinishi bilan boshlab bizda haqiqiy oldingi de yure, ya'ni huquqiy jihatdan deylik, o'sha institutlar tashkil etilgan bo'lsa, ular ma'lum bir rasmiy tashkil etilgan bilan endi bu institutlar 17-yilga kelib, 17-yildan boshlab ayniqsa haqiqiy amaliy faoliyatni ham boshladi desak bo'ladi. Amaliy faoliyat rivojlandi desak ham bo'ladi. Bu birinchi navbatda so'z erkinligi bilan bog'liqdir. So'z erkinligi bizda juda ham rivojlandi. Buni ommaviy axborot vositalari ko'rsatib turibdi hozirgi paytda. Ommaviy axborot vositalari bu bugungi kunda bizni jamiyatimizning bir oynasi. Bu ko'rsat jamiyatimizni ham kirdi chiqdilarini hamma yaxshi yomonni hammasini ko'rsatib beradigan, ifodalab beradigan tashkilot. Bular hozirgi kunda juda qattiq rivojlanyapti. Shuning uchun davlatimiz rahbari, prezidentimiz ham juda katta baho berib, ularni o'zini himoyasiga olganlar. Chunki so'z erkinligi qiyin narsa. Tanqid, ayniqsa tanqid qilish, tanqidi agar bizni kamchiligimizni ko'rsatsa, hech kimga bu yoqmaydi. Ammo shunga qaramasdan, buni ko'rsatmasa, o'zimiz bilmasdan yuraverar ekanmiz. Mana hozir shu oxirgi yillarda biz bu sohada ancha rivojlandik. Biroq shu bilan birgalikda muammolarimiz ham ko'p. Masalan, oila instituti, mana oila institutiga katta e'tibor bo'ldi fuqarolik jamiyatining ishlarida. Afsuski, buni biz rivojlangan mamlakatlarda bunaqa e'tiborni ko'rmaymiz. Chunki oila o'zi sivilizatsiyaning asosi. Bir tasavvur qilaylik, oila bo'lmasa, bu qanaqa sivilizatsiya bo'ladi? Sivilizatsiya inson sivilizatsiyasi, kishilik sivilizatsiyasi. Bizda shunga prezidentimiz shaxsan o'zlari farmonlari bilan mana alohida markaz qiluvdilar. Endi hozir alohida vazirlik qildilar mahalla va oila masalalari bo'yicha alohida vazirlik bo'ldi. Bularning hammasi bizning mamlakatimizda bu masalalarga, fuqarolik jamiyatni rivojlantirish masalalariga nafaqat nazariy jihatdan, nafaqat huquqiy jihatdan, amaliy jihatdan ham bevosita yo'l ochib berdilarki, biz hozir siz bilan shuning ishtirokchilarimiz va qo'limizdan kelganicha bugungi mana shu konferensiya orqali ham fuqarolik jamiyatni rivojlanishiga o'zimizni ma'ruzalarimiz bilan, o'zimizni fikrlarimiz bilan, o'zimizni takliflarimiz bilan, tavsiyalarimiz bilan mana shu fuqarolik jamiyatini rivojiga hissamizni qo'shamiz deb o'yladim. Boya Sadirdin domla prorektorimiz yaxshi gapni aytdilar. Masalan, kadrlar tayinlashda, kadrlarni tanlashda, joy-joyga qo'yishda, boshqada o'sha jamoat tashkilotlarining rolini aytib o'tdilar. Jamoani rolini aytib o'tdilar. Bu ham juda muhim. Chunki fuqarolik jamiyatda eng muhim bir strukturalardan, institutlardan biri bu jamoatchilik nazorati. Agarki biz jamoatchilik nazorati yaxshi bo'lmasa,
boyagi korrupsiyaga ham qarshi kurash, boshqa va hokazolarda juda qiyin bo'ladi. Chunki oldindan mana o'sha qonunlar bor edi, nima qonun yo'qmi edi? Qaysi qonun ruxsat berardi masalan korrupsiyaga? Yoki qaysi qonun berardi boshqa deylik o'sha salbiy holatlarga? Biroq u bajarilmasdi, uni nazorat qilish qiyin edi. Chunki jamoatchilik nazoratda yo'q edi. Hozir endi jamoatchilik nazoratda kuchaydi. Bitta misol Sardobadagi voqea va hodisalar qarang. Sardobadagi fojia. Bu fojia nafaqat bizni bitta mamlakat, boshqa mamlakatga ham o'tdi. Ularga ham, ular ham jafo chekdi. Ana endi shuni muhokamalarini qarang. Hozir ommaviy axborot vositalari qanchalik o'zini nazoratiga oldiki, hozirgi kunda tekshirish bo'lyapti. Qanday qilib shunga yo'l qo'yildiki, nechi ming odamlar hozir jafo chekyapti. Va ming rahmat, yaxshi odamlar ko'p ekan. Mana bizning yurtdoshimiz, masalan Alisher Usmonov, ming rahmat u kishiga. Oldin pandemiya boshlangan, karantin boshlanganda 20 million beruvdi, yana hozir mana 10 million bizga, 5 million Qozog'istonga ajratdi. Qo'shni do'stlar, qo'shni xalqimizga ajratib yordam beryapti. Aytmoqchimanki, hozirgi kunda demak, mana shu fuqarolik jamiyatida har birimizni o'sha mehr-oqibat hissiyati, mehr-shafqat hissiyati, odamgarchilik, hamkorlik, hamjihatlik fazilatlari kuchayib boryapti va bu yerda ham o'sha fuqarolik jamiyatining bu belgilari qarangki, bir tomondan yomon tush ko'rsang ham yashilga yo'ygin deydi. Biroq bu fojialar ham biz o'zimizga xulosa qilib olishimiz kerakki, bu yerda biz hamkorligimizni ko'rdik, odamlarimizni qanchalik bag'ri kengligini ko'rdik. Qarangki, odamlar hatto hokimiyat to'xtatib ham qo'ydi. Qo'yinglar bo'ldi endi yordam bu. Biz eplolmay qolyapmiz. Shunchalik odamlar yordamga tayyor bo'lib turibdi. Shuning uchun bugungi kunda bizning mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar o'sha fuqarolik jamiyatini rivojlanishiga juda menimcha katta imkoniyatlar yaratyapti va biz olimlar, ayniqsa ijtimoiy fan vakillari o'zlarimizni darslarimizda o'zimizni har bir o'qitayotgan fanimizda mana shu nazariy jihatlar bilan birgalikda amaliyotga e'tibor berishimiz kerak. O'sha o'qitayotgan fanlarimizni amaliyotga bog'lashimiz kerak. Amaliy loyihalar qilishimiz kerak. Bizning kafedramizda bunaqa loyihalar bor. Mana yaqinda yana bitta loyihani hozir biz muhokamaga tashladik. Bu pandemiya mening oilam taqdirida deb. Ruschasiga pandemiya sudbe moyei semyida. Masalan, bu yerda ham 15 ta blok masalalarni qo'ydik, bu savollarni qo'ydik. Talabalarni fikrlashga o'rgatyapmiz. Ya'ni mustaqil fikrlasin ular. Faqatgina o'sha ko'chirmachilik qilishmasin degan mexanizmlarni biz yaratishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun biz bugungi kunda fanlarimizni o'qitish jarayonida o'sha novatorlikka, yangi uslublarga, talabalarni mustaqil ishlashga yordam beradigan, ularni yo'naltiradigan ishlarimizni ko'paytirishimiz kerak. Katta rahmat. Boringizga rahmat. Ismoil aka, domla aka, katta rahmat. Nima fikr mazmun hamda bir bugungi kunda ko'pchilikni qiynab kelayotgan masalalarni ko'tardingiz. Umuman universitetda qilinayotgan ishlar, mana hozirgina umuman jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlar, ularga fikrlar bo'yicha o'zingizni fikrlaringizni aytib o'tdingiz. Xususan kafedrada katta ishlar amalga oshirilayotganligi, siz boshchiligingizda olib borilayotgan amaliy o'sha tadqiqotlar loyihasi mana hozir yana bitta nimaga qo'l urdik deyapsizlar. Sizlarga omad. Agarda qanaqa yordam kerak, qo'llab-quvvatlash kerak bo'ladigan bo'lsa, biz tayyormiz. Bu loyiha zarur. Shuni ayniqsa mana bu O'zbekiston Respublikasining innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ham e'lon qilingan 1 milliarddan oshib 1 milliard 200 million adashmasam, loyiha summasi ayniqsa aynan shu Sardoba masalasiga bag'ishlangan. Mana shularni qatnashadigan bo'lsanglar, biz har doim yordam berishga tayyor. Bo'lmasa so'zimni yakunlasam, sizlarga katta o'zimni tashakkurimni bildiraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi konferensiyalarda ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'linglar. Rahmat.